anqara shahrida oliy darajadagi o'zbekiston turkiya strategik hamkorlik kengashining birinchi yig'ilishi bo'lib o'tdi bu kengash ikki tomonlama munosabatlar tarixida yangi muloqot formatidir u ikki ming o'n sakkizinchi yili davlat rahbarlarining qo'shma bayonotiga muvofiq tuzilgan kengash o'z uz faoliyatini o'zbekiston va turkiya prezidentlari hamraisligida olib boradi siyosat xavfsizlik va mudofaa savdo va iqtisodiyot investitsiya turizm energetika transport va tranzit qishloq va o'rmon xo'jaligi madaniyat ta'lim fan va texnika innovatsiyalar sog'liqni saqlash va boshqa o'zaro manfaatli sohalardagi hamkorlikni rivojlantirish strategiyasini belgilaydi turkiya respublikasi prezidenti rejab toyib erdog'an davlatimiz rahbarini tashrif bilan qutlab mamlakatlarimiz parlamentlari davlat idoralari va ishbilarmon doiralar o'rtasidagi aloqalar mustahkamlanib borayotganidan mamnunligini bildirdi turkiya va o'zbekistonning qo'shma loyihalarini har tomonlama qo'llab quvvatlashini ta'kidladi o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev mamlakatimiz delegatsiyasiga ko'rsatilayotgan mehmondo'stlik va cheksiz hurmat uchun turkiya rahbari va xalqiga tashakkur izhor etdi o'zbekiston bilan turkiya hamkorligi ayniqsa oxirgi uch yilda ancha jonlandi shavkat mirziyoyevning ikki ming o'n yettinchi yil oktyabrda turkiyaga hamda rajab toyib erdog'anning ikki ming o'n sakkizinchi yil aprelda o'zbekistonga davlat tashriflari o'zaro siyosiy ishonchni mustahkamlab samarali hamkorlikka keng yo'l ochdi izchil muloqotlar va mushtarak intilishlar natijasi hamkorlik rivojida yaqqol namoyon bo'lmoqda ikki davlat rahbarlarining qo'llab quvvatlashi va yaratilayotgan sharoitlar natijasida hamkorlik yanada kengaytirish mumkinligi ta'kidlandi yig'ilishda o'zbekiston va turkiya savdo vazirlari so'zga chiqib ikki tomonlama hamkorlik rivoji to'g'risida batafsil axborot berdi muzokaralarda mamlakatlarimiz hamkorligiga oid barcha masalalar va ularning yechimlari istiqboldagi asosiy vazifalar hamda qo'shma loyihalar kelishib olindi shavkat mirziyoyev strategik hamkorlik kengashining navbatdagi yig'ilishini o'tkazish uchun rejep toyib erdog'anni o'zbekistonga taklif etdi